السلام عليكم. من يعني سمعت الله مسكيل ده برنش قارن برواز نوي نميت سكيلة أنا بيركل عارف يتي يتي أنا مالي بقصد لما نيجي للنار كوتش بقى أنا هي للنار Joyiga 758 kilolik keladi. Hamma oyog'i butun oyoq qo'llari ham sog'lom mollar. Yetti, yetti yarim oylik bo'g'ozlar. Bularni 30 million so'rayapmiz. Kechiladigan joyi bor, kami bor. Mollar Jizzax viloyati Zomin tumanida turibdi. Qiziqqanda aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 99-773-57-55 ana mollar.